Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, sizlarga mana sizga kanalni tavsiya etamiz. Siz bu kanalda bir-biridan kulgili latifalarni tinglab borishingiz mumkin. Buning uchun albatta kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Do'stlar, kanal manzili video ostida bo'ladi. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Sizlar bilan siz sevgan futbol olami kanali. Kanalimizda yangimisiz, unda kanalimizga obuna bo'ling va keyingi roliklarni o'tkazmaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Hammamiz birlashib ushbu videoga 2000 ta like yig'ishga harakat qilamiz. Qonunda boshladik. Rossiyalik jangchi UFC chempioni Habib Nurmagomedov oltin to'pga kim munosib ekanligini aytdi. Ronaldoni Portugaliyaning Millatlar Ligasidagi g'alabasi bilan tabriklamadim, ammo Scudetto bilan tabrikladim. U omadli mavsum o'tkazdi, ammo Chempionlar Ligasi yutqazdi. Oltin to'pga kim yaqinroq? Ronaldo, Messi, Saloh yoki Van Dijk, balki Alisson olar. U Liverpool bilan Chempionlar Ligasi g'olibi bo'ldi, ehtimol Amerika Kubogi g'olib bo'lar, dahshatli raqobat. Ammo agar darvozabon yoki himoyachi oltin to'pni qo'lga kiritsa, qiziqarli bo'lardi. Messi va Ronaldoda allaqachon 5-tadan oltin top bor. Adashmasam, himoyachilardan faqat Kannavaro bu sovrinni qo'lga kiritgan. Agar oltin topni Van Dijk olsa, adolatdan bo'ladi, dedi Nurmagomedov. Barcelona yangi yulduzni xarid qilmoqchi. Kataloniya superklubi yozgi transfer mavsumidan unumli foydalanib qolishi mumkin. Ularning nishonida Inter klubi hujumchisi Lautaro Martinez turibdi. Barcelona futbolchini qo'lga kiritish oson bo'lmasligini inobatga olib, rad etib bo'lmas taklif bilan Italiya klubiga murojaat qilmoqchi. La Rep nashrining xabar berishicha, Kataloniya klubi 21 yoshli futbolchi uchun 112 million euro taklif qilmoqchi. Antonio Conte o'z jamoasiga Dzeko, Lukaku singari hujumchilarni taklif etayotgan bo'lsa-da, yosh iqtidorli futbolchini qo'yib yubormoqchi emas. Tomonlar muzokaralarni tez orada boshlashadi. Tottenham Lyon yarim himoyachisi Tanguy Ndombele bilan kelishuvga erishdi, deya yozmoqda Le Coupe. Manbaning xabariga ko'ra, londonliklar futbolchi uchun 62 million euro to'laydi, shuningdek bonus tariqasida yana 10 million euro to'lashi mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, shubolar yaqin vaqt ichida futbolchining transferini e'lon qiladi. Eslatib o'tamiz, 22 yoshli futbolchi o'tgan mavsum Lyon safida 49 o'yinda maydonga tushib 3 ta gol urgan hamda 8 ta golga hammualliflik qilgan. Zé Luís faoliyatini Portugaliyada davom ettiradi. O'yinchining jamoadan ketishi haqida Spartak klubining matbuot xizmati xabar qiladi, biroq klublar o'rtasidagi kelishuv faqat 28 yoshli futbolchining ijobiy tibbiy ko'rikdan so'ng qonuniy kuchga ega bo'ladi. Transfer pul miqdori haqida hali xabar qilinmagan, ammo norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Porto Spartakka 8 million euro to'laydi. Ma'lumot o'rnida Zé Luís 2015 yilning yozida Spartak bilan shartnoma imzolagan edi. Valensiya himoyachisi Ruben Vezo faoliyatini rasman Levante'da davom ettiradi. 25 yoshli portugaliyalik futbolchi Levante bilan 5 yillik shartnoma imzoladi, deya xabar beradi klub rasmiy sayti. Ma'lumot o'rnida, o'tgan mavsumda Vezo Levante'da ijara asosida 15 ta uchrashuvda maydonga tushib, 2 ta gol urdi. Shuningdek, futbolchi Vitoria Setubal va Granada jamoalarida to'p surgan. Himoyachi Mateo Moray faoliyatini Bundesligada davom ettiradi. Sobiq Barcelona himoyachisi Borussiya Dortmund bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Eslatib o'tamiz, 19 yoshli Moray Barcelona bilan shartnomasi tugagandan so'ng Borussiyaga erkin agent sifatida ko'chib o'tdi. Shu xabarlar bilan videoyimiz yakuniga yetdi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat.